Diqqat qiling, aholiga tezkor xabar. O'zgidromet markazi 11-dan 18-iyul kunlariga ob-havo prognozlarini e'lon qildi. Unga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida havo biroz bulutli, ayrim joylarda o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 11-dan 13-iyulgacha 13-18 metr sekund tezlikgacha kuchayadi. Harorat kechasi 22-27 darajalik iliq. Kunduzi 37-42 daraja issiq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli, ayrim joylarda o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 11-dan 13-iyul kunlarigacha 13-18 metr sekund tezlikgacha kuchayadi. Harorat kechasi 22-27 daraja iliq, kunduzi 37-42 daraja issiq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli, ayrim joylarda o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 22-27 darajalik iliq, kunduzi 35-40 daraja issiq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli, ayrim joylarda o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 11-12 iyul kunlari 13-18 metr sekund tezlikgacha kuchayadi. Harorat kechasi 22-27 daraja iliq, kunduzi 38-43 daraja issiq bo'ladi. Farg'ona vodiysi viloyatlari, ya'ni Andijon, Namangan hamda Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli, ayrim joylarda o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 22-27 darajalik iliq, kunduzi 35-40 daraja issiq bo'ladi. Respublikamizning tog'oldi va tog'li hududlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 11-dan 14-iyul kunlarigacha ayrim joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'ladi. 15-dan 18-iyulgacha yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. 11-12-iyul kunlari 13-18 metr sekund tezlikgacha kuchayadi. Harorat kechasi 15-20 daraja iliq, kunduzi 22-27 daraja iliq bo'ladi. O'zingizni asrang, xayr, salomat bo'ling.